بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة اعتقاد أهل السنة والجماعة كتابından başlayan mavzuimiz vahiy başlanışlık sıfatları hakkındaydı. Kim ders ettik? Resul sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşta vahiy geldi bu şu Varaqat ibn Nawfal'ga Hadice onamızı aldılar, o bordalar şu kıssanı okuyandık. 1410. hadise toxtadik. İsnad bilan Oyisha ummu'minindan keltiradilar. Haris ibn Hisham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'radi. Aytdiki, "Ya Rasululloh, sizga vahiy qanday keladi?" dedi. Kayfiyatini so'rayapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, "Ahyonan yati mislu jarosil mislu salsalatil jaros." Ahyonan qo'ng'iroq jiringlagandek bo'lib keladi. Endi ta'bir joiz bo'lsa, tushunish uchun aytamiz, masalan, bu kundagi telefonlarga jiringlab keladi-yu, ya'ni shunaqa bir qo'ng'iroq jiringlagandek bo'lib keladi, deyaptilar. Vahid, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Eng og'iri menga shu bo'ladi, deyaptilar. Buni haliga bir bosimi bo'ladi-da. Chunki hozirgi kunda oddiy, masalan, samodan kelayotgan, mana quyoshdan, yulduzlardan kelayotgan radiatsiyani mana haliga kosmosdagi odam ko'tara olmaydi-da. Badani dosh bermaydi. Shuning uchun ham 6 oy, 7 oydan ortiq yasholmaydi u yerda. Yerga tushadi, iloji yo'q. Shu mana bu endi oddiy bir quyoshdan yoki yulduzdan kelayotgan bir radiatsiyada u ta'sir ya'ni. Endi bu hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh huzuridan keladi. Eng og'iri menga shu bo'ladi, deyapti mana. Fayasimu anni wa qad wa'aytu. Mendan vahiy uziladi, men tushungan bo'laman. Ya'ni bunda hech kim gapirmaydi. Shundoq qo'ng'iroqdek bo'lib bir narsa keladi. To'xtaydi, o'zi Rasulullohning xayolida hali jamlangan vahiy shu bilan kirib qoladi. Va ahyanan yatamassalu li al-malaku rajulan fayukallimuni fa'i ma yaqul. Ahyonan esa farishta menga kishi sifatida gavdalanadi. Yatamassalu degani. Fa tamassala laha basharan sawiyan degani Qur'onda. Bir tupatsiz odam ko'rinishida gavdalandi. Ya'ni shu odam shaklida kiradi deb. Menga gapiradi, shu aytayotganligini tushib olaman deb. Mana bu endi osoni. Buni boshqalar ham eshitishi mumkin bo'lgan. Masalan, haligi Umar radhiyallohu anhu hadisida Jibril kelib nima qiladi-yu, gapirib ketadi. Din nima, islom nima, iymon nima, ihson nima deb. Shunda hamma eshitganda uni, nafaqat Rasululloh. Hamma eshitgan. Inson suratida bo'lsa, ana buni hamma eshitaveradi. Qolat Aishatu wa laqad ra'aytuhu yanzilu alayhi fil yawmi shadidil bardi. فَيَفْسِمُ عَنْهُ وَإِنَّ جَبِينَهُ لَا يَتَفَسَّدُ عَرَقًا خَرَجَهُ بُخَارِي وَمُسْلِمُ Ayşe radiyallahu anh aytadilar, men Rasulullah ko'rganman, u kishiga vahiy tushardi, qattiq sovuq kunda vahiy tushardi, vahiy uzilsa peshonalari ter bo'lib oqayotgan bo'lardi der. Ya'ni vahiy shiddatidan qattiq sovuq kunda peshonalaridan ter chiqib ketardi demoqchi. Yatafassadu degani oqardi degani, aroqon tamiz bo'ladi-ku. Buxoriy muslim rivoyati. Sinod bilan keltiriladi. Jobir radhiyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytayotganliklarini eshitdim. Fatratul vahiy haqida aytayotgandilar. Fatratul vahiy degan haligi vahiy uzilib qoldi-yu bir muddat orada. Shu haqida gapirib berdilar, shu hadisda kelgan. Men ketayotsam samodan bir ovoz eshitdim. Boshimni ko'tarib qarasam, malak haligi Xiro g'orida kelgan malak yer bilan osmon o'rtasida bir kursida o'tiribdi-kan, ya'ni Jibroil alayhissalom yer bilan osmon orasida bir kursida o'tiribdi-kan. Bu ovoz qachon bo'lyapti? Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Xiro g'oridan keyin bir muddat uzilib qoldi orada-da, keyin ko'rinyapti endi farishta. Undan qo'rqib, tushib qoldim dedilar. Jasaytu min hurobin. Shuni aytdim, meni o'rab qo'yinglar. Meni o'rab qo'yinglar dedim. Dastiruni degan ham shu. Shunda Alloh azza va jalla oyat tushirdi. Ya ayyuhal muddassir degan oyatlar, oy urani olgan zot degan oyatlar shunda tushdi deyapti. Ila qolihi va rujza fahjur degan. Vahiyal awsan, ya'ni but sanamlardan hajr qiling, ulardan yiroq bo'ling degan. Bu namoz farz bo'lishidan oldin edi deyapti mana. Akhrajahu al-Bukhari va Muslim. Sinod bilan keyin yana Ibn Abbosdan keltiriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada 15 yil turdilar. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada 15 yil turdilar. 7 yil bir ziyoni ko'rardilar, ovozlarni eshitardilar.
Ya'ni vahiy shunaqa bo'lib kelardi. Avvalida 7 yil nima? Bir yorug'lik ko'rinib, bir ovoz eshitilib shunaqa bo'lib kelardi. 8 yil esa u kishiga vahiy keldi. Ya'ni haqiqiy vahiy keldi. Va Madinada esa 10 yil turdilar. Endi natijada jami hammasi necha bo'lib ketyapti hozir? 25 yil bo'lib ketyapti. Aslida mashhur nima? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zi necha yil turganlar? 23 yil. 40 yoshda vahiy kelgan, 63 yoshda vafot etganlar. Ha, bu ixtilofni sababi o'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 63 yoshda vafot etgani ittifoqmi? Yo'q. Eng to'g'risi shu mashhur gap. Lekin ixtilof bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zilar 65 yoshda vafot etgan degan. Jumladan Ibn Abbos shunaqa degan. Ba'zi 60 yoshda degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ba'zi 61 yoshda degan. Eng mashhuri sahihi Imom Navoiy va boshqa ulamolar aytgani nima? 63 yoshda degan. Hattoki Urva aytganki, Urva ibn Zubayr Ibn Abbos mana bu yerda noto'g'ri aytgan degan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 15 yil berib yuboryapti-ku Makkada turganiga. Nega desa, chunki Ibn Abbos qarang aslida. Ibn Abbos radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganda 13-14 yosh bo'lgan. U endi balog'atga yetgan bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganda Ibn Abbos radhiyallohu anhu. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganda hijratning nechinchi yili edi? 10-chi yil edi mana. Hozir demak Ibn Abbos bu Rasululloh Makkada turganligiga eslolmaydi ham guvoh ham bo'lmagan. Endi tug'ilgan bo'lgan o'zi hijratdan 1-2 yil oldin. Ibn Abbos o'zi hijratdan 1-2 yil oldin tug'ilgan bo'lgan. Qayerdan biladi Ibn Abbos degan? Urva aytgan bu. Ibn Abbos buni noto'g'ri aytdi degan biz boshqa sahobalarda, katta sahobalarda gapiga ergashamiz. U sahobalar nima degan? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada 13 yil turgan. Lekin Ibn Abbos xatoga chiqarishdan oldin boshqa yo'l bilan jamlasa ham bo'ladi. Arablarda kasrni ilg'o qilish degan narsa bor. Kasrni ilg'o qilish degani masalan haligi tog' sonlar bo'ladi-yu 13, 7 o'sha narsalarni arablar bekor qilib yuboradi. Masalan 7 yil desa 10 yil deb yuboradi butun qilib. 13 yil desa bitta qilib butun qilib nima qilib yuboradi? 15 yil deb yuboradi. Bu o'sha kasrni nima qilish deyiladi? Ilg'o qilish deyiladi. O'shanaqa suratda aytgan Ibn Abbos, ya'ni ana boringa 15 yil degandek hisobda xuddiki ya'ni. Shunda desak Ibn Abbos so'zi ham hech qanaqa xato deyilmaydi ya'ni. Hop, Madinada 10 yil turganliklari esa u ittifoq. Aniq Madinada 10 yil turganlar. Axrojahu Muslim. Ha. Endi shunaqa desak, shu haqiqatdan kasrni sindirib aytgan bo'ladi-da. Hop, keyingi isnod bilan keladi. Tariqul Muharibi aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni 2 marta ko'rganman. Zilmajoz bozorida. Ya'ni jahiliyatda o'zi hali u kishi islomga kirmagan bo'lgan paytida-da Tariqul Muharibi aytayapti, Rasulullohni ko'rganman. Zilmajoz bu Makkadagi bozor, agi hajda savdo qilishgan. Rasululloh ustida qizil jubba bordi, qizil chopon. Ovozlarini ko'tarib nido qilardilar. Ey odamlar, la ilaha illalloh deylar, najot topasizlar. Bozorda da'vat qilib yurardi. Bozorda la ilaha illalloh deylar, najot topasizlar deylardi. Va bir odam esa orqasidan tosh ko'tarib ergashib yurardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qilgan ishi yo'qdek, izmiz yuribdi Rasulullohning orqasidan. Oyoqlarini qonatib tashlagan deyapti. Ko'piqlarini, oyoqlarini qonatib tashlagan. Tosh otaveribdi hali orqadan. Aytardiki, ey odamlar, itoat qilmanglar, bu kazzob deb yuradi. Izmiz orqasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ey odamlar, la ilaha illalloh deylar desa, orqasidan yo'q, bu kazzob, yegashmanglar bunga deb orqama orqa yuribmiz. Shunda kim bu dedim. Odamlar aytishdiki, Bani Muttolibdan bir g'ulom bu. Ya'ni Rasulullohda aytishyapti. Endi g'ulom deganligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqiqatda 63 yoshlarida ham shababdek turganlar. Anas radhiyallohu anhu aytgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 63 yoshlarida ham soch soqollariga oqishmagan deganlik. Sanoqlik 13 yoki 15 16 ta oq tola bordi xolos degan. Soch soqollar 63 yoshda. Endi hozir bu 40 yoshliklarida aniq g'ulomdek ko'ringanlarda, shabob ko'ringanlar. Shuning uchun g'ulom deyapti. Bani Abdulmuttolibda. Qultu man hadha allazi ma'ahu yatba'uhu bi yarmihi. Kim u orqasidagi bilan yurgan orqam orqa tosh otib yurgan desam, aytishki amaksi o'zini Abdulizzo, ya'ni kim? Abu Lahab. Abu Lahab. Ana bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashmanglar deb izmiz orqasidan quvlab yurardi ya'ni. Aslida oqil odamlarga ana shu tanbih bo'lgan. Ya'ni ergashmanglar deb izmiz quvlab yuribdi ekan bitta odam. Ana qarang hozir
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem shunchaki da'vat qilib yursalar, bu odamlarga unchalik gap tarqalishligiga olib kelmaydi-da. Lekin Rasululloh sallam da'vat qilib yuribdi-kan, orqasida bittasi tosh olib quvalib yuribdi-kan desa, birdan hamma yoqqa gap tarqaydi. Bu haligi aql bor odamlar shundan o'zi ta'sirlangan, nima bo'lyapti bu yerda o'zi? Bir odamning bir kallasiz ishlatgisi kelgan odam qiziqadi-da, nega bu odam bu odamning orqasidan tosh otib yuribdi? Nima istayapti bundan? O'zi masala nimada deb bunday bir aql farosati bor odamlar o'zi shunda tushunib yetadi. Shundan keyin qiziqib mana o'zi izlashga tushgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim edi, nimaga tosh otib yuribdi deb. Hozirgi kunda shunaqa bo'ladi-da, ya'ni odamlar shunaqa qilib biroq orqasidan tosh otib, shu bilan odamlarda mana qiziqish paydo bo'ladi, eshitadi, kim bu deydi. Shunaqa qilib Alloh taolo dinni tarqatadi, ya'ni. Keyingi isnod bilan keladi. Robiyat ibn Abbot Banu Dir qabilasidan bir kishi. Bu kishi jahiliyatda yurgan odam, keyinchalik musulmon bo'ldi, aytadi. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni jahiliyatda Zilmajoz bozorida ko'rganman. Odamlar orasida yurardilar, aytardilar: "Ey odamlar, la ilaha illalloh deylar, najot topasizlar", derdilar. Bir necha marta shunday deb takrorlab yurardilar. Odamlar munqasifun alayh degani, uni qurshab o'rab olgan. Munqasifun degani shu muzdahimun degani. Qurshab o'rab olgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni orqalaridan ergashib yurishibdi. Qarasak bir odamni ko'rdik, ahvol ko'zi g'ilayroq odam. Vadi yuzi ko'rkam lekin. Hayga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni endi amaksida bu. Tabiiyki o'xshaydi. Hayga baribir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasabidagilar shu Ibrohim alayhisalomni zurriyotdan bo'lgan odamlar hammalari chiroyli kelishgan odam bo'lgan ular ya'ni. Shuning uchun aytayaptiki, bir chiroyli odam edi deyapti. Abu Lahabda aytayapti ya'ni. Zu ghadiratayn. G'adira degani kokil, sochni kokil bo'ladi aslida. Shu ikkita kokillik odam, vadiul vajh yuzi ko'rkan bir odam aytib yuribdi-kan orqasidan qo'lib Rasulullohni, innahu sobi, bu dinidan qaytgan bu. Sobi nima degani? Hali ota-bobosi dinidan qaytgan. Bu ota-bobosi dinidan qaytgan bu, kazzob bu deyibdi-kan. Kasaltu men so'radim, kim bu orqasidagisi desam, aytishdiki amaksi Abu Lahab deyishdi. Qolli Rabi'a va ana yawmi idin azfirul qirbata li ahli. O'sha kunlarda men ahlimga bo'shga tashib yurardim, deyapti. Azfirul qibrata degani ahmilul qirbata. Ya'ni yosh edim demoqchida, suv tashib yurardim, deyapti. Ahlimga suv tashib yurardim. Mana bu men o'sha kunlarda yetgan yoshim edi. Ya'ni o'sha yosh bo'lay edim ularda, deyapti, o'sha vaqtlarda. Keyingi isnod yana o'sha Robiyat ibn Abboddan keladi. Abu Lahabni ko'rganman, deyapti, Ukkoz bozorida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqasidan yurardi. Ey odamlar, nima faqola ya yuhannas inna hada fir'aun, bu fir'aun derdi, sizlarni ota bobolaring dinidan to'sib qolmasin derdi, ya'ni Abu Lahabda, ya'ni bu odamlar esa Rasulullohni qurshab olgan va u Rasulullohni izidan yurardi va biz esa uni izidan yurardik bolalar, deyapti. Va nahnu nattabi'uhu al-ghilman ka'anni anzur ilayhi, men shu Abu Lahabni ko'rgan deyman, ko'zi g'ilayroq oppoq odam edi, chiroyli odam edi, deyapti Abu Lahab. Hop, keyingi isnod Aisha radhiyallohu anhudan keladi. Oyisha onamiz aytdilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'riqlanardilar avval. Ya'ni mana islomning boshida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'riqlashardi. Har xil dushmanlardan boshqadan qo'riqchilar bor edi. Shundan keyin oyat tushdi: "Ey Rasul, siz Robbingizdan nozil qilingan narsani yetkizing. Agar yetkizmasangiz, risolatni yetkizmagan bo'lasiz." Ya'ni siz yetkizing, boshqasiga og'ir bo'lmang deganida. Bo'lmasa siz risolatni yetkizgan bo'lmay qolasiz. Alloh o'zi sizni saqlab qo'yadi odamlardan. Degan oyat tushgach, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshlarini qubba, ya'ni chodirdan chiqardilar da aytdilarki: "Ey odamlar, Alloh meni saqladi odamlardan", dedilar. Ya'ni bo'ldi, ketaveringlar, qo'rqlamanglar deganlarda. Alloh bo'ldi, meni saqlab qo'ydi deganlar. Shuning uchun ham qo'riqchi olish bu aslida shariatda bor narsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham shunday tavakkullik zot bo'lgani bilan baribir qo'riqchi tutganlar. Endi Rasulullohga Alloh o'zi xos sizni odamlardan saqladi dedi. Boshqa endi birovga Alloh kafolatni bergan yo'q-ku. Alloh sizni saqlab bo'ldi, qo'riqchilar haydavoring degan kafolat bergan yo'q hech kimga. Shuning uchun bu shar'iy narsa, agar inson qo'riqchi tutsa, ya'ni Kingis not Abdulloh Mas'uddan keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'bani soyasida namoz o'qiyotgandilar. Abu Jahl la'nahulloh turdi, bir qurayshlik odamlar bilan birga turdi va bir tuya suydi. Bir tuya suyilgandi, ya'ni Makkaning bir chetiga otib olib kelingandi haligi chek chavoqlari.
Utiye bir selah şu tüyanın içik çavaları alıp gelindi. Şu alıp gelip Resulullah'ın iki yelkesi arasındaki taşlandı. Yani namaz okuyup gelirlerdi. Fatıma gelip kendi onu alıp taşlardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üstüne. Falan ben insara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz tüket geç. Kâne yestahibbu selas. Üç tane sene yaşık uğrardılar. Yani hani ki namaz tüketkenden ki Allah halim üç mertte sıfır ettiler demekçi de. Şundan ki yine ettiler. Allahümme aleyke bi Kureyş. Yani uzun mu? Üçte, birinden sen üç mertte tekrarlaştı diye yaşık uğrardılar diye. Ne madde bu sayın? Hani duanem üç mertte tekrarlaştı da oldu. Allahümme aleyke bi Kureyş. Allahümme aleyke bi Kureyş de üç mertte tekrarlaştı şu duanem. Aleyke bi Kureyş ne madde yani? Yani sen uzun kifaya kıyın Kureyş'e dedi. Senge tapşırdım. Abu Cahil ibn Hişam'ını, Utbet ibn Rabia'ını, Şeybet ibn Rabia'ı, Valid ibn Utbe'ni, Umayyet ibn Halef, Ukbet ibn Ebi Muayyitler bunu. Hemmesini uzunge tapşırdım, bugün kifaya kıydılar. Abdullah, yani Ravi ibn Mesud eterdi. Ben şunların hemmesini kurdum, Badr Kuduk'da uylu bir yatkenini de yaptı. İmam Bukhari ibn Mesud'un çıkardığı rivayet bu. Buraya tasbirlerde iman kırma gelmedi. Çünkü yüzü hadden aşık gitti de bunlar. Kabe'de namazı kıydıkken adamın üstten ahlette şey yaptı. Bu uzlarını dini diyem Kabe'nin Resul'a kılıç tur kıymasıydı da bunlar. Şu üçün ben Allah bunlar da buranın tersine hıdayet kılmadı. Hemmesi Badr'da öldü. Şimdi yani hemmesi Badr'da ölmeyken, bazı Badr'da ölgen, bazı Badr'dan aldı olup gitken bunlar. Hazır şimdi aksar o şey Badr'da ölgenliği için Abdullah Mesud Badr'da da yaptı da bunlar. Hemmesi kududda taşılıp yatılgenliğini kurdum diye. King İsnad bilen kilerdi. Cabir ibn Abdullah'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Makka'da 10 yıl turdular deyapti. Bir rivoyatda Makka'sa, bir rivoyatda Labisa deb kelyapti, ikkalasi bir ma'no. Hojilarda manzillarda ergashib yurardilar haj mavsumida. Majanna bozori, Ukkoz bozori va boshqa bozorlarda Minoda orqasidan hojilar yurardilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Man yu'ini va yansuruni hatta ubaligh risalati robbi falahul janna. Kim menga boshpana beradi, kim menga nusrat beradi, to Rabbimning risolatini yetkizsam uni evaziga unga jannat derdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshpana izlardi, ansor izlardilar yani. Shuning uchun aytdik-ku, bu narsa hech qanaqangi yomonlik joyi yo'q. Ba'zilarda aytayapmiz-ku, tavakkul bilan g'urur aralashib ketadi. Yo'q, menga hech kim kerak emas, Alloh bo'lsa bas menga deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odam izlab yuribdi buni. Yetkizish kerak, nimadir qilish kerak deb. Bozorma bozor, mana haj mavsumida odamlar atrofiga qarab yuribdilar mana. Evaziga jannat degan. Kim yetkizadi? Meni uyga olib ketadi manziliga, yordam beradi, evaziga jannat deganlar. Birov odamni toppasdilar. Boshpana beradigan, nusrat beradigan odam toppasdilar. Hatto bir kishi hatta inna rajula la yadkhulu sahibuhu min Misr va Yaman. Bir kishi masalan oshnasi Misrdan, Yamandan kelib qavmiga ogohlantirib, qavm qarindoshlariga zo'rohin ogohlantirib aytardi, "Ey, Makkaga borsangiz o'sha Qurayshdagi yigitdan ogoh bo'linglar." Endi hali hajga hamma tomondan yig'ilib kelishadi-yu, Misrdan keladi, Yamandan keladi, yo'qdan buyoqdan. Hamma o'zini ahli baytiga qaytib uyiga deyapti-da. Odamlarni ogohlantirib yurardi. "Ey, odamlar ogoh bo'linglar, Qurayshda bitta balo chiqibdi, o'shandan ogoh bo'linglar" deb yurardi mana. Sizlarni adashtirib qo'ymasin u. Odamlar orasida yuryapti-kan, u da'vat qilyapti-kan Allohga deb ana shu men gapirib yurishardi deyapti. Barmoqlari bilan Rasulullohga ishora qilishardi. Endi qarang mana shu darajada odamlar sizni yomon ko'rsatib tashlagan bo'lsa ham nom etmaslik kerak. Hozir butun dunyoga yomon ko'rsatib tashlaganmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan butun dunyoga yomon ko'rsatib tashlagan Abu Jahl izma-iz yuribdi bu. Bu sahobiy bo'lib, ya'ni xavorij bo'lib izma-iz Rasulullohni orqasidan yuribdi. Lekin 10 yil o'tdi. 10 yil o'tdi. 13 yil yoki mana hijrat qildilar. 23 yil o'tdi. Nima u 23 yil? 23 yil nima? Hech narsa emas 23 yil. Bütün adam 23 yıl hazır işleyipti uykuruş için. Bu ne mi o? 23 yılda Rasulullah bütün dünyanın uzgarışı sebep buladı. 23 yıl ötü bütün yamanlı yürgen avlat yukalıp iman kilitirdi. Hatta ki Allah bizni Yasrib'den uykuşuge cunattı. Şunun için de mertelet de Nusrat siz uzuz uylegen tamamından kilitip ümit kımayın. Bazı adamlarda hazır şu bilagallık başlıkta. Yani dedik an şunday qilsak zo'r bo'ladi, shundan nusrat keladi deb yuradi. Yo'q, nusrat u siz o'ylagan tomondan kelavermaydi. Nusrat o'ylamagan tomondan keladi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlar da'vat qilib yuribdilar, nusrat qayerdan kelyapti? O'ylamagan tomondan, Madinadan kelyapti. Yasribdan Alloh bizni kishiga jo'natdi deyapti.
Bizden bir kişi bu arada şu iman keltirardı. Yani o ona kengi tudalash pip kitsi yok dedi de. Bitti bitti borup iman keltir. Resulullah'tan işitip gelişerdi. Kur'an oku bir adlı Resulullah. Ahlige borardı. Onu İslam'ı bilen ahli İslam gekirlerdi. Bu katta muhim narsa bizi bugün kundargi davatdagi sohamizda mana qarang. Bitta odam bilan Madina islomga kirgan. Bitta odam bilan. Bitta odam kelardi, Rasululloh ham Qur'on o'qib berardilar. Bor, ket Madinaga dedilar. Yurma bu yerda. Mana shu katta bir muhim narsada bu da'vatda. Yo'q, endi bo'lgani bular yo'q. Shu bor Madinaga bor degan. Shuning uchun ham Abu Zar radhiyallohu anhu kelib islomga kirganda ham Rasululloh ham Abu Zarga aytganlar, "Sen ko'rib turibsan meni holatimni. Bu yerda yurma, ket" deganlar. Abu Zarga aytgan, bor o'zingni qavmingga bordi, o'sha yerda qil da'vatingni. Bu yerda yurganing foydasi yo'q degan. Abu Zar esa yo'q, men shu yerda chiqib baqiraman la ilaha illalloh deb degan. Chiqqan baqirgan, do'postlashgan, o'ldirib qo'yaman degan odamlar. Abbos kelib qo'yinglar, o'ldirib qo'ymanglar, buni qavmi g'ifor, ertaga o'zinglarni ham shu oldan o'tasizlar degan. 3 kun shunaqa qilib Abu Zar do'postlashib, keyin oxiri Abu Zar o'zini yurtiga qaytib ketgan. Bu katta narsa-da mana, demak odam shunda hikmatni yaxshi bilishi kerak mana. Bitta odamlar kelib iymon keltirib ketardi, borib o'zini xotin bolajog'asini da'vat qilardi, uni islom bilan islom kelishardi. Hattoki Madinada birov hovli qolmadi, hammasida musulmonlardan bir guruh paydo bo'ldi. Islomni izhor qilishardi. Mana yuqorida aytdingiz-ku, da'vat bilan nima bo'ladi degan narsa. Sizning da'vatning foydasi nima? Da'vat foydasi shuki, xalq shunga moyil bo'lsa, hukumat keyin xalqdan foydalana olmaydi. Da'vat foydasi shunda. To'g'ri, da'vat bilan butun futuhotlar qilib bo'lmaydi. Yani, da'vat o'zi bilangina. Lekin da'vat bilan xalqqa tushuncha berilsa, hukumat xalqdan foydalana olmaydi. Bo'lmasam, ertaga agar masalan bir davlatga mujohidlar kirib borsa, ularning haqiqatini, nimani istayotganligini xalq tanimasa, xalqni o'zi bitta-bitta ushlab beradi ular. Xalqni o'zi bitta-bitta davlatga ushlab beradi. Ha, masalan, hali u bizning yurtlarda qo'ying, Suriyada mana hozirgi holatda qancha sotib qo'yishyapti-ku masalan, uyga chip tashlab qo'yib, samolyotdan bombalab ketyapti. Shu nimadan shu? Shuni katta sababi xalqni tushuncha o'zi sustligidan, xalqni yomon ko'rib qo'yilganligidan-da. Xalq hali ham baribir shu davlatni nima deb o'ylayapti? Shular to'g'ri, shular baribir nimadan ko'ra bizga yaxshi deb o'ylayapti. Shuning uchun mana shu futuhotlarda bitta siyosiy taktikaki Umar ibn Abdul Azizning siyratidagi bor narsa bu, mana shuni yaxshi tushunib olish kerak. Bir kun kimgadir as qotishi mumkin bu narsa. Umaviylar davlatini kecha aytdik-ku. Bu yog'i Xitoydan buyog'i Ispaniyagacha fath qilgan. Shuncha katta davlatni boshqarishni o'ylayapsizmi endi? Ma'lumki, u vaqtlarda ona telefon qilib, "Voy, nima bo'lyapti?" degan gap yo'q bo'lgan. Bu yerda mashriqi bilan mag'ribigacha chopar jo'natsangiz 2 oy 3 oyda yetib boradi. Ana shuncha davlatni boshqarib turish bu oson narsa bo'lmaydi bu. Bayadan bittasi shunday bosh ko'tarib chiqsa, masalan, Movarounnahrdan bizga uni bosh ko'tarib chiqdi degan xabar yetib kelaman deguncha o'zi kelib qo'yishyapti. Isyon qilib chiqdi desa. Lekin shunday katta davlatni boshqarib olganligini sababi Umar ibn Abdulaziz mana shu xilofai roshidin zamonidek adolat qila olgan. Shuncha davlatga. Nega shunday qila olgan desa, buni tarixda ulamolar aytganda, Umar ibn Abdulaziz xilofatga o'tirgan zahoti futuhotlarni to'xtatamiz degan. Bo'ldi, ketavermaydi. Biz qiziqda odamlar hozirgi kunda yaniga chegara kattaroqsa xursand bo'laveradi. Bu O'zbekistondagi chegara davlat, bu katta Misrdek davlat butun yer yuzini yarmini egallabdi, falon joyda egallabdi. Bizga yer nima kerak bizga? Agar uning ichidagi xalq bizni kimligimizni tanimagan bo'lsa, uning ichidagi odamlar bizni yo'limizga kirmagan bo'lsa, yer nima kerak bizga? Yeri tuproqu quruq. Ana shu siyosatni umumiylarning siyosatini Umar ibn Abdulaziz to'g'rilagan. To'xtaydigan futuhot yo'q bugundan boshlab degan. Hech qayerga yurish qilinmaydi. Shundan keyin to'xtagan. Yo Xitoyga qarab ham ketish kerak edi bo'lmasa. Xitoy, Koreya, Pariya, bu yoq Rossiya hammasi qutbgacha egallanish kerak edi. Umar ibn Abdulaziz aytganki, to'xtaydilar shu yerda degan. Nima qilamiz degan? Ichkarini to'g'rilashimiz kerak degan. Hamma kuchni xalqqa bergan. Xalqni to'g'rilash kerak. Ana shundan so'ng Umar ibn Abdulazizning mashhur o'sha Xulafoyi Roshidiylarning 5-chisi degan siyrat hosil bo'ldi. Hozirgi kunda ham xuddi shuni qilish kerak-da. Bir nimani qush to'yidagi joyda egallagan bo'lsa ham, bu gap faqat kattalib ketaverishda emas bu. Ko'ryapsizmi? Kattalib ketaveryapmiz, ichimizdan yemirib sotib qo'yaveryapti. Berib qo'yaveryapti orqadan ya'ni. Gap o'sha xalqni tanishlikda ya'ni. Shuning uchun ham biz buni haligi Nasr surasida aytdik-ku, Nusrat bilan fath o'rtasidagi bir bog'liqlikda. Nusrat nima bu? Ana shu egallashingiz, boshqa qilishingiz, shunaqangi narsalar. Lekin fath deganligi shu odamlar sizga ochilishligi.
Alloh taolo Makka fathida nima dedi? Inna fatahna laka fathan mubina dedi. Biz sizga ochiq fathni berdik degan. Bu nima degani? Odamlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'zi mana ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Idza ja'a nasrullohi wal fath ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Xo'p, qisqasi mana shunaqa qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning da'vatlaridagi yozi siyratlarida bu mana. Bitta-bitta odamlarga Qur'on o'qib beradilar. Alloh bizni mana jo'natdi deb. Hatta lam yabqa darun min yasrib illa wa fiha ruhun min al-muslimin deyapti. Madinada biror odam qolmasdan musulmonlardan bir guruh paydo bo'ldi. Hammasi islomni zohir qilardi. Ana shundan keyin hali Abdulloh ibn Ubayga o'xshagan munofiqlar hech narsa qila olmay qolganda. Bo'lmasa aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib borishdan oldin Abdulloh ibn Ubay o'sha men katta bo'laman deb yurgan bo'lgan. Nega katta bo'la olmay qolgan? Chunki odamlar bo'ysunmay qo'ydi. Ana shunda Rasululloh kirib bordi. Sonra Allah bizi cunetti. Temelden biz maslahatlaşıp kiliştik deyipti. Başta ma'a seb'une minna. 70 kişi cemlendik deyipti. Fakunna ettik ki hatta meta nara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd-i Abdullah yatuf fi cibel Mekke tavayı khab. Kaçan geçir biz harap kurup duramız. Resulullah Mekke'nin tağlarda aylanıp korkup yürgenim. Yani ne biz neden korkamız? Bu olduğunu köpeştik ki duyan da Madinanikler. Kaçan geçir harap duramız. Resulullah Mekke'nin tağlarda qo'rqib da'vat qilib yurishligiga dedik va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yig'ilat qildi. Rasulullohning oldiga haj mavsumida keldik. Va Aqoba vodiysini va'dalashdik. Aqoba degan vodiyda ko'rishamiz dedik. O'sha yerda Rasululloh oldiga jamlandik. Bitta kishi, ikkita kishi bo'lib. Shu narsaning ahamiyati. Yo, tavakkal qilamiz, bo'lgan ish bo'laveradi degan gap ketmaydi bu yerda mana. Bitta, ikkita odam bo'lib yig'ildik Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga. Bu hali Yaqub alayhisalom siyratida ham kelgan udxulu nima? Ola tatxulu min babi wahidin degan u. Bitta eshikdan kirmanglar degan. Hamma eshikdan tarqalib kiringlar degan. Bunaqa sabablari shart. Bitta joydan ha yugurgilashib, gurrlashib, faqrlashib, vaqrlashib 100 ta odam kirib chiqaversa bu aniq o'zini o'zi jarga tashlashi bu. Shuning uchun ham aytgan Yaqub alayhissalom ham xuddi shunday men Rasululloh siyratdim kelyapti. Bitta odam, ikkita odam bo'lib yig'ildik deyapti. Hattoki Rasululloh oldida to'dalashdik, shunda aytdik: "Ya Rasululloh, biz sizga nimaga bayat beramiz?" Nima qilamiz biz bayat berib, ya'ni nimaga bayat beramiz deganda aytdilarki, sizlar menga sam'u va to'atga bayat berasizlar. Birinchi o'rinda shu gapga kirishga. Sam'u va to'at nima degani? Shu gapga kirishni o'rganish kerak. O'z boshimcha emas. Ya'ni gapda ishlasan, to'at qilsan, yo'qsa ham, yo'qmasa ham. Finnashoti va kasali. Hozir yoqmayapti menga degan gap ketmaydi. Yoqsa ham, yo'qmasa ham. Va alan nafaqati fil usri va yusri. Qiynalganda ham, topganda ham nafaqa qilishga bayat berasan. Yo'q. Hozir o'zimga yetmayapti, o'zi qiyinchilik holat, o'zi yomon holat degan gap ketmaydi. Bir tiyining bo'lsa, yarim tiyinini berasan. Ana shunaqa bayat berilgan yani. Amru ma'ruf nahi munkar qilasan. Qo'rqaman degan gap yo'q. Va Alloh yo'lida haqiqat aytasan, unda seni malomatchini malomat tutmasligi kerak. Va menga yordam berasizlar, agar sizlarni oldaringa yasribga borsam deganlar. Va meni himoya qilasizlar, o'z nafslaring, xotin bolachaqalaringni himoya qilgandek qilib himoya qilasizlar. Evaziga esa sizlarga jannat degan. Aytdi-ku, evaziga sizlarga Rum fath bo'lsa, Kisroni bilaguzugi. Iron fath bo'lsa, evaziga sizlarga Rum fath bo'lsa, sizlarni men Misrga podshoh qilib qo'yaman, Misr fath bo'lsa, unaqa gap ketmaydi bu yerda ya'ni. Sizlarga evaziga nima? Jannat degan. Unaqangi dunyoda mukofot yo'q, kerak emas ya'ni. Aslida mukofotni oldi ham dunyoda sahobalar. Lekin baribir bu narsa sahobalarga va'da berilmagan. Turib bayat berdik deb. Rasululloh qo'lidan As'ad ibn Zurara tutdi shunda. Hop, As'ad ibn Zurara bu 70 kishining eng kichkinasi edi deb. Mendan boshqa eng kichkinasi edi deb. Buni hozir Rawi Jabir ibn Abdulloh aytyapti ya'ni. Yoki kim? Hop, qisqasi Rawi aytyapti bu yerda hozir. Shu Rawi aytyaptiki, shu eng kichigi edi As'ad ibn Zurara deb. Faqala Ruvaydan ya ahli Yasrib, shoshilmay turinglar, ey Yasrib ahli deyapti. Bayatga shoshilmanglar, to'xtanglar degan. Hozir As'ad ibn Zuraradan kelyapti. Abbos ibn Uboda degan boshqa sahobiyadan ham kelgan bu gap. Ikkita bor bunaqangi. Shoshilmanglar, ey ahli Yasrib degan. Biz inna lam nadrib ilayhi akbadal matib. Biz tuyani belini ezib u kishining oldiga kelmadik. Illo biz bildikki, u kishi Allohning rasuli. Ya'ni tuyani belini ezib, shuncha joydan Rasulullohning oldiga kelganimiz sababi nima? Bildik, u kishi kim? Allohning rasuli. U kishini bugun olib chiqib ketishlik deyapti qarang, Makka'dan.
bütün Araplarga qarshi chiqish bo'ladi deydi. Bu kishini hozir Makkadan olib chiqib ketish nima bo'ladi? Butun Araplarga qarshi chiqish bo'ladi. Hozir Asad ibn Zurara iymon keltirgan. O'zi ham bayt beraman deb o'tiribdi. Faqat odamlarga hali ta'kidlab qo'yapti-da, sizlar hali qiziqdan qiziq katta gap gapirib yorib o'ylamay ish qilmanglar, bir o'ylab ko'ryapsizlarmi? Hali mas'uliyat his qilyapsizlarmi demoqchi-da. Butun Araplarga urush qilish. Hali yuqorida biz aytgan Abbos ibn Ubodani gapida kelgan, u nima degan? Harbul ahmari val aswad degan. Hozir birda Rasulullohni olib chiqib ketish bu oq qoraga urush qilish degan. Butun dunyoga qarshi chiqish degan. Shuni tushunyapsizlarmi degan? Yaxshilaringni o'ldirilishligi bu degan. Mana bugungi kunda hali Makka davri deb o'zlarcha hujjat qiladiganlar bor-ku. Makka davri deb turib parlamentga ham kirib ketaveradi indamay. Hozir indamay turishimiz kerak deb Makka davri deb ba'zi islom ahkomlarini ham yig'ishtirib yuboradi. O'sha Makka ahlida davrida yo'q, mana o'zi bayat berayotganda sahobalarda aqidasi shu narsa bo'lgan, Rasululloh uni hech yoshirmagan, nimaga da'vat qilayotganini Rasululloh. Nimaga da'vat qilyaptilar? Shunaqangi yo'lga da'vat qilyaptilarki, yaxshilaring o'ladi. Qilichlarda yaxshi qilichlarda chilatasiz, qilichlardan chilaysizlar degan antaudakumus suyub. Qilichlar sizlarni chilaydi degan, ya'ni yaxshi qilichlardan zarbalar yeysizlar degan. Va mollaring g'animat bo'ladi degan. Talantaroj bo'ladi. Rasulullohning yo'lida zabobiyat bo'lmaganda, zabobiyat degani o'z qayqaroq ketyapsizlar bizdan. Degan haligi odamlarda shubha bo'lmagan. Rasulullohning yo'li aniq ochiq bo'lgan, qayerga qarab ketayotganligi. Ana shunga rozi bo'lsanglar, olib ketinglar deyapti. Fa inna antum tasbiruna ala ardi suyufu idha massatkum wa ala qatl khiyarikum wa ala mufaraqati al-arab kaffatan fakhuduhu wa ajrukum 'ala Alloh. Agar sizlar sabr qilaman desanglar, shu qilichlardan chilashga, qilichlar tegan paytda va yaxshilaringni o'ldirilishligiga va butun arablarga qarshi chiqishga hammasiga sabr qila olsanglar, ana olinglar ajrlaring Allohga deyapti. Ana siz ham olib kelinglar, olib ketinglar deyapti mana. Abdul A'la hadisiga ajrukum Alloh deydi. Agar qo'rqsanglar o'z nafslaringdan qo'yinglar, u sizlarga Alloh taolodan uzrliroq. Katta gap gapirmanglar deyapti-da ya'ni. Qo'rqayotgan bo'lsanglar hozirdan o'tashib ketaveringlar deyapti. Shunda odamlar aytishdiki, "Amit yadaka ya As'ad ibn Zurara, qo'lingni tort." Ey Asad ibn Zurara deyishdi. Allohga qasamki biz bu bayatni tark qilmaymiz va undan qaytmaymiz deyishdi. Shunda u kishining oldiga turdik va bayat berdik deyapti. Birma bir kishilar bayat berdik, bizdan shart oldilar va bizga mana shuning evaziga nimani berdilar? Jannatni berdilar. Ana shu Allohning so'zining ma'nosi innalloha ashtaro minal mu'mina anfusahum va amvalahum bi anna lahumul janna degan. Alloh mu'minlardan sotib bo'ldi o'zi. Nafslarini yo mollarini jannat deydi. Ana shuni endi bugungi kunda tushunmasangiz odamlarda har xil savollar shundan kelib chiqaveradi. O'zi iymon keltirish nimaligini tushunmagandan. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh nimaligini tushunmagandan. Bayram Muhammadur rasululloh deydi. Muammo bo'lib qoldi, onam qo'ymayapti, muammo bo'lib qoldi, otam qo'ymayapti, muammo bo'lib qoldi, xotinim rozi bo'lmayapti, muammo bo'lib qoldi, boyim ko'nmayapti. Ishim hozir orqada ketgan, yomon bo'lyapti hozir, vaziyat yomon degan gaplar shu Layl Muhammadur rasululloh ma'nosini tushunmasdan kelib chiqadi. Ha Alloh siz sotib olib bo'lgan hamma narsangizni. Molingizmi? Kasbizmi, ota-onangizmi, nafsizmi, Alloh sotib olib bo'lgan. Nimaga endi Allohga sotib turib inson mana shunda endi muammo bo'lib qoldi deb qaytadi. Alloh taolo shuni savdo deb aytdi-ku Qur'onda. Hop, shu yerda to'xtaymiz. Vaqt o'tib qoldi.